Man o'ylaymanki, mana shu katta katta o'rta yosh odamlar hammamizni ismimizni otalarimiz, bobolarimiz, buvilarimiz qo'yishgan, to'g'rimi? Hozir 22 yosh yigitcha otasi bor, onasi bor, dodasi bor, buvisi bor, hech kimdan so'ramayapti. O'zi bor ism qo'yib kelyapti. Qani bu odob? Odobli farzand otajon, onajon, nabira muborak bo'lsin. O'zinglar bir tabarruk qilib ism qo'yib beringlar. Ota o'zi yetimlik bilan katta bo'lgan, shu kunlarni havasi bilan yashab turibdi. Alloh bir nabira berdi, ichida bir havasi bor. Alloh nasib etib bir nabira bersa, falon ismni qo'yaman yoki qiz nabira bersa, onamni ismini qo'yaman degan ichida bir havasi bor. Bu yoqda farzand so'ramasan ism qo'ydi. Odob yuzasidan ismni kattalar qo'yadi. Payg'ambarimiz alayhissalom davrlarida ommatan sahobalar farzand ko'rsa, Rasulullohni huzurlariga olib kelishardi. Tabarrukan Rasululloh ism qo'yardilar. Tabarrukan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tanglayini ko'tarib qo'yardilar. O'zi borib роддом ga, tug'ruqxonaga borib o'zi azon aytib kelyapti. Haligi yigit qulog'iga azonni aytib, ismini qo'yib, hammasini bajarib kelyapti. Odobsizlik bu, yigitlar. Odobsizlik bu. Adab yuzasidan bu kattalar, yoshi ulug'lar, fazilatli insonlar, ulamolar, ahli ilmlar, shu jamiyatda yashab turgan ulug'larga bu vazifani topshirish kerak.